Azizlar, biz shunday diyorda yuribmizki, ikki dunyo saodatimizga sababchi bo'lgan zoti barakot dafn qilingan, yashagan, vahiy kelgan diyordamiz, azizlar. Madina Munavvarada yurishlikni o'zini odobi bor. Yonimizda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam turganligini his qilib, nihoyat darajada odob bilan yurmoqlik lozim ekan. Bu yerda yashagan ulug' zotlardan birlari butun umr Madina Munavvarada yashagan ekanlar-u, ammo o'sha mahalda tahorat qilishlik imkoniyatlari bunchalik bo'lmagan eski davrlarda tahorat olishlik uchun Madinadan tashqariga chiqib borib tahorat olib kelar ekanlar. Odamlar hayron bo'lib, "Nega bunday qilasiz?" deb so'raganlarida, "Hayo mani Madinadan tashqariga chiqaryapti" deyardi ekanlar. Madina Munavvarada yurar ekanmiz, har bir bosgan qadamingiz Rasulimiz alayhissalomning qadamlariga to'g'ri kelyapti degan tasavvurda masjidga kirar ekanmiz, u zot bizni yonimizda ekanligini his qilmoqlik kerak. Ba'zan odamlar bu Madinadan ketgandan keyingina Madinani qanchalik darajada g'aflatda o'tkazganini bilib qoladi. Shuning uchun hozir imkoniyat borida imkon qadar ko'proq masjidga chiqib, Masjid Nabaviyda namoz o'qib, duolar qilib, Rasulimiz alayhissalomga salovat aytish kerak. Agarki ravzaga kirishni imkoniyati yo'q, endi ravzaga kirishlik maxsus ruxsat bilan bo'layotgan bo'lsa, shunday Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'zlarini ziyorat qilinsa yoki o'sha masjidda o'tirib Rasululloh dafn qilingan tomonga qarab salom salovatlar aytsa ham bo'ladi, azizlar. O'sha gumbazni tagiga borib tashqaridan bo'lsa-da "Assalomu alayka ya Rasululloh" deb salom berishlik. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, qasam ichib aytaman, Allohga qasam ichib aytamanki, kim menga kelib salom bersa, men unga haligi olaman dedilar, azizlar. Shuning uchun albatta bu yerda ko'proq salovat, salomlar aytishlik kerak. Rasulimiz alayhissalomni eslash kerak. Mana shu joyda yashaganlarini, mana shu joyda turib siz u bizni eslaganlarini, mana shu Masjid Nabaviyni bu yog'ida ko'ryapsizlar, Jannatul Baqiy qabristoni turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalom vafotlaridan bir necha kun avval mana shu qabristonga kelib, shu yerda ziyorat qildilar. O'sha ziyoratlardan hech qancha o'tmasdan olamdan o'tdilar. O'sha Jannatul Baqiy qabristoniga sahoba bilan chiqqan paytlarida Rasulimiz alayhissalom yig'ladilar. Ko'zlariga yosh oldi. Yo'llarda turgan sahoba ikrom, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, nega yig'layapsiz?" deyodilar. "Man do'stlarimni sog'indim" dedilar. Hayron bo'lgan sahoba ikrom, "Biz emasmiz sizni do'stingiz, ya Rasululloh?" dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom, "Yo'q, sizlar mani sahobamsizlar" dedilar. "Do'stlaringiz kim?" "Do'stlarim mendan keyin meni ko'rmasdan menga iymon keltirgan ummatim" dedilar. Bizlarni aytdilar, azizlar. Bundan bir necha asr muqaddam hali dunyoga kelmagan ummatini sog'indim degan zotni oldida turib, biz u zotga sizni sog'indik deyolmayapmiz, azizlar. Yonimizda turibdi, oldiga kirib ko'zimizga bir tomchi yosh olib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, bir paytlar bundan 14 asr muqaddam biz dunyoga kelmasdan turib sog'indim deb muborak ko'zingizga yosh olgan ekansiz-u, nega mani ko'zimga yosh kelmaydi? Shunchalik ham qalbim qorayib ketdimiki, Rasulimni eslab ham yig'lay olmayotgan bo'lsam" deb boshimizni sajdaga qo'yib yig'lashimiz kerak, azizlar. Agar shu Madinada yurib bo'lsa-da boshqa narsalarni o'ylab yurgan bo'lsak, hali muhabbatimizni ziyoda qila olmabmiz. Shuning uchun, azizlar, bir soat bo'lsa ham Madinada turish imkoniyati bor ekan, shu bir soatda bo'lsa ham Masjid Nabaviyga kirib o'tkazishga harakat qilaylik. Oldilariga kirib salom aytaylik, salovat aytaylik, duo qilaylik, toki qiyomatda u zot bizni shafoatlariga olsinlar. Alloh ibodatlarimizni qabul qilsin, hajlarimizni hajji mabrur qilsin, sa'ylarimizni mashkur qilsin. Yurtimizni tinch, vatanimizni obod, yurtboshimizni salomat qilsin. Amin. Ilohim, siz bizlarni duolarimiz bilan yurtimiz bundan ham obod bo'lib ketishligini, ko'plab xalqimiz hajariga kelishligini. Mana butun dunyoda juda ko'p joyda notinchlik, vatanimiz tinch ekan, bizni ko'nglimizga haj sig'yapti. Vatanni tinch, yurtni obod aylasin. Yomonliklardan, balolardan, suv balosidan, o't balosidan, zilzila balosidan, osmon yerdan keladigan ofatlardan Alloh salomat qilsin. Eson omon hajlarni qilib, bola chaqamizni, oilamizni bag'riga borib olish nasib qilsin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر.